Dadası, mana yerda katta televizor qo'yamiz. Uni oldiga bitta chiroyli qilib rasmni ilib qo'yamiz. Xo'p, keyin ha, mana yerda oilaviy rasmlarimizni ilib qo'ysang bo'lar ekan. Yoniga katta gultuvakda guldonda gul qo'yamiz. Keyin ko'rasizki, uyimiz juda ham chiroyli bo'lib ochilib ketadi, to'g'rimi? Yana televizor ko'rib, dam olib o'tiramiz. Tavuk miye? Avval militsiyaga qo'ng'iroq qilsaymikin, har holda uyimizni o'g'ri urdi. Mana bu yerga katta gilam tashlandi. Yo'q. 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 Yo'q.